Hayit kuni bu klinika ishlarmikan? Qiz o'g'limga qiz qarashim kerak edi. Assalomu alaykum. Keling, nima xizmat? NS Medical klinikamiz bayram kunlari ham ishlayapti. Nozimaxon, choy olib keling. Bu qizingiz nima bo'lib ishlaydi? Bu qizimiz klinikamizda menejer bo'lib ishlaydilar. Sayyoraxon, choy olib keling. Assalomu Xush kelibsiz. Shu qizingiz yoqibdi. Yana qizingiz bormi? Qizlarimiz ko'p. Yana bitta qizimiz bor, u shu sal dangasaroqda, ishga ham zo'rg'a turib keladilar. Hadichaxon, choy olib keling. Uf, choy, choy, muncha choy to'g'radi bular. Shundoq o'jar, shundoq qaysarki bu qizimiz. Maktabni ham zo'rg'a bitirgan. Shu qizingizni o'zim kelin qilaman. Qolganini mana maktabimda o'qiydi. Sizga hayitga zo'r hayitlik bo'pti-da, a? Hamma yurtdoshlarimizni Qurbon hayiti bilan tabriklaymiz. Hammani hayitga, to'ylarga yetkazsin. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin.